Prezidentimiz Saudiya Arabistonida muqaddas haj amallarini ado etayotgan fuqarolarimiz uchun yaratilgan sharoitlar bilan qiziqib, ularning holidan xabar olish uchun telefon qilib, ayni kunlarda Makka shahrida bo'lib turgan O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi Shayx Nuriddin Xoliq Nazar bilan muloqotda bo'ldi. Davlat rahbarining o'zbekistonlik ziyoratchilar holidan xabar olish uchun Makkaga shaxsan qo'ng'iroq qilishi ilgari hech kuzatilmagan holat edi. Assalomu alaykum, hurmatli muftiy hazratlari. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Eson-omon yuribsizlarmi? Rahmat. Saudiya davlatiga qilgan safarlarimiz, podshoh valiyah bilan bo'lgan muloqotlarim davomida haj mahsumiga bu yil mutlaqo boshqacha tayyorgarlik, yangi tizimlar joriy qilganimiz, e'tibor mutlaqo boshqacha bo'lyapti. Shuni hozir ziyoratiga borgan fuqarolarimiz sezyaptimi? Mana bugun telefon qilganim avvalambor kayfiyatlaring qanday? Sharoitlar yana nima yetishmaydi yo yana nima tajriba orttirdilaringki kelgusida bu ishlarni qilish? Onalarimiz, otalarimizni kayfiyatlari, sog'liqlari qanday? Hurmatli prezident, avvalo mana shunday bir musofir yurtda, mana Makka mukarramada ibodat qilayotgan xalqimiz vakillarini holini so'rab telefon qilganligingiz biz juda ham xursand qilyapti. Hozir albatta buni yetkazaman. Bu yerda turgan barcha ziyoratchi hoji otalarimiz ko'zlarida yosh bilan qabul qilib duolar qilishadi. Hojilarimizning kayfiyatlari shu qadar xursandki, ko'zlarida yosh bilan duolar qilyapti. Shaxsan o'zingiz mana bir necha marta inson qadri bu hojilarimizni qaysi yurtda bo'lsa ham ham yurtlarimiz qadri bilan, hurmati bilan bo'lsin degan topshiriqingiz asosida mana shu mehmonxonalarda hamma sharoitlarda yaratildi. Kuni kecha mana shu Saudiya hukumatini sog'liqni saqlash vazirligi va mutasaddi tashkilotlardan kelib mehmonxonada shifoxona qilganimizni ko'rib, davlat rahbariga ming rahmat. Biror bir davlatda bunaqa narsa yo'q deb o'zlari hayron bo'lib qoyil qolib ketishdi. 7 ta mehmonxona olgan bo'lsak, har biriga mutasaddilar ajratganmiz. Hurmatli prezidentim, 24 soat avtobus transport qo'yilgan. Birorta hojimiz ko'chada boshqa transportga ehtiyoji yo'q. O'zbekiston deb yozilgan bizi yozuvlarimiz bilan har bir joyda kuzatuvchilarimiz oborib olib kelyapti. Haramda ham ibodatga hamma sharoitlar qilingan. Bu yil yangilik bo'lyapti. Mana shu yerda o'tirib, mana 1515 ta xatmi Qur'on qilinib, yurtimizni haqqiga, xususan siz janobi oliylarni haqqingizga to'xtamasdan duo bo'lyapti. Mana shu yaratilgan imkoniyatlar uchun o'zlari ko'zi bilan ko'ryapti. Bu yerda masalan mubolag'ani hojati yo'q. O'zlari kelib prezidentimga mani nomimdan rahmat ayting, sizga omonat deb ketib ko'zida yosh bilan duo qilayotgan oqsoqol otalarimiz, onaxonlarimiz bor. Inshaalloh biz hali Mino vohasiga chiqqanimizda ham bu duolar davom etadi. Tavofani eng katta shirkat boshlig'i hammasi aytyapti. Ular bitta narsani e'tirof qilyapti hurmatli prezident. Biz deyapti, necha yildan beri nechta davlat bilan ishlaymiz, qancha hojilar, lekin bunchalik darajada o'zini xalqiga e'tibor qilgan sizlar bo'lyapsizlar, ming rahmat sizlarga prezidentingizga degan gapni aytyapti. Biz juda to'lqinlanib, xursand bo'lib ketyapmiz. Haqiqatda ham sizni mana shu e'tiboringiz, yaratilayotgan imkoniyatlar tahsinga loyiq. Xudo xohlasa, bu Arafat tog'ida ham hammamiz hali duo qilamiz. Muloqotda amalga oshirilgan xayrli ishlar har bir ziyoratchida hojilik martabasiga erishib, ona vatanga qaytganidan keyin shaxsiy hayotda boshqalarga ibrat bo'lib, jamiyatda avvalo vatanparvarlik, ahl inoqlikni mustahkamlash, oilalar totuvligini ta'minlash, yoshlar tarbiyasini yaxshilash, ularni ilmu ma'rifatga targ'ib etish, ajdodlarga munosib bo'lishga targ'ib qilish va ehtiyojmandlarga ko'mak berishdek savobli ishlarga bor kuch g'ayratni safarbar etish uchun rag'bat bo'lishi qayd etildi. Shayx Nuriddin Xoliq Nazar, siz prezident janobi oliylari 2 marta Baytullohga kirgan chog'ingizda xalqim, xalqim deya eli yurt haqqiga duo qilganingizga guvoh bo'lganman. Endi mana shu xalqning 15 ming nafar vakili Arofat, Mino va Muzdalifada turib, vatanimizni, xalqimizni, prezidentimizni duolar qilishi va vatanga ezgu tashabbus bilan qaytishi adolatdan bo'ladi dedi. Har kuni borganlarni, muloqotlarini ko'rib va takliflarini ko'rib juda xursand bo'layapman. Agar biz tahlil qilsak, mustaqillik 1 yilida 12 nafar edi. Hozir 15 mingga yaqin fuqarolarimiz xudo xolasa hajni ato etib 30 ming qo'l duo qiladi. Bu duolari ijobat bo'lishi uchun albatta yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalik, mana siz bilan Sirdaryoga borganimiz, har bir fuqaromiz dunyo qarashini o'zgartirish nuqtai nazaridan qilgan hamma harakatlarimiz, yaqinda Buxoroga borib, Naqshbandiyda qilingan ishlarni ko'rib juda xursand bo'lib keldim. Odamlarimiz
ziyoratga emin erkin imomlar aytyaptiki, 100 yillik bizni niyatlarimiz amalga oshdi deyapti. Albatta, men bularni ko'rib juda xursand bo'ldim. Avvalambor o'zingizni komandangiz bilan, Tashqi ishlar vazirligi, Transport vazirligimiz, Sog'liqni saqlash vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda katta qilgan ishlaringiz e'tiborga sazovor. Emin erkinligimiz, ochiqligimiz, xalqimizga yaratilgan sharoitlarni inobatga olib, haj safariga birinchi marta platforma tashkil qilindi. O'ylaymanki, bu tadbirlar orqali mana shu hamyurtlarimizda shukronalik tuyg'usi oshish va yurtimizdagi eng katta ma'no shiorim inson qadri ekanini yaqqol ko'rsatishga erishiladi. Eng katta ma'no maqsadim hozirgi tahlikali zamonda ma'naviyatimiz, ma'rifatimiz, o'zligimiz, tinchligimiz, osoyishtaligimiz, yurtimizdagi shukronalikni kelgandan keyin har bir ziyorat qilayotgan fuqarolarimiz o'zini mahallasida, o'zini ko'chasida yangi O'zbekistonni fidoyisi bo'lib, targ'ibotchi degan bir ibora bilan o'zingiz bosh bo'lib, yoshlarimizga tarbiya nuqtai nazaridan yangicha tashabbus bilan kelsalaring va sizlarni tashabbuslaringni butun xalqimiz qabul qilsa, hozirgi global sharoitda bitta narsa bizga kerak. Biz birlashib jonajon vatanimizni ertangi kuniga hoji bo'lib kelib, niyatlarimiz amalga oshganligini o'zimizni burchimiz deb bilamizki, mahallamizda adashganlar bo'lmaydi. Mahallamizda bir oyda bir marta bo'lsa ham yoshlarga o'zimizni, hayotimizni o'rnak ko'rsatib, tinchlikni qadriga yetish bo'yicha yangi tashabbusni qabul qilamiz degan bir fikr bilan qaytib kelsalaring, men sizlardan juda minnatdor bo'lardim. Haqiqatda bir paytlar sanoqli odam kelgan bo'lsa, hozir 15 ming odam kelib, hoji amalini bajaryapti. Madinada 5 yulduzlik mehmonxona, bu yerdagi mehmonxonalar, o'zimizning milliy taomlar, bunaqa bo'lmagan xonalar ham juda ham chiroyli, hamma sharoiti bor. Endi shuncha imkoniyatni javobi vatanga muhabbat bilan, vatanga xizmat qilishlik bilan qaytaramiz deb kelishdik. Xudo xohlasa murojaat qabul qilamiz. Bu yilgi hojilarimiz vatanni targ'ibotchisi, vatanni sevishga chaqiruvchisi, yoshlarni tarbiyachisi bo'lib qaytib boradilar vatanga. Har biri bilan shuni gaplashyapmiz. Har bir hoji ota, har bir hoji ona borib o'sha mahallasida yoshlarga mana shu vatan tuyg'usini, yurt farovonligini, yoshlarimiz ilmi ma'rifatli bo'lishligini, O'zbekiston degan yurtni tanishlikka sabab bo'lgan bobokalonlarimiz, ajdodlarimiz va siz kabi bizni vatanini sevuvchi, yoshlarni sevuvchi prezidenti bergan Allohga shukronalar aytib, ularni shu sohada mana shunday bir kayfiyatda tarbiya qilishlikka, harakat qilishlikka kelishib oldik inshaalloh. Borgandan keyin mana shu tashviqotlarimizni boshlaymiz. Ilohim, mana shu aytganlaringiz ijobat bo'lib, har bir borgan fuqaromizga muqaddas haj ibodatlarini amalga oshirib, vatanimizga eson-omon qaytishlarini yaratgandan so'rab qolaman. Yuragimdan kirib kelayotgan hayitlar bilan mani nomimdan butun ziyoratchilarni Prezident tabrikladilar deb aytsangiz, albatta inshaalloh. Sizlarni vatanga sog'omon qaytishlaringizni yaratgandan so'rab kutib qolamiz. Tashakkurlar, katta rahmat, hurmatli prezident. Sog' bo'ling, ko'rishguncha omon bo'ling.